Jo'q, qo'shni, iltimos. Shu videoni olib tashlang, jo'q, qo'shni. Bolam kasal bo'lib qoldi. 200 ming layk bo'lgan, o'ylayapsizmi? 100 ming emas, 200 ming layk, 1 million просмотр bo'lgan videoni man bugun bir kunda shunaqa охват olgan videoni o'chiraman. Kallangiz joyidami siz? Qizalog'imni ham mazasi bo'lmayapti. Kechadan beri tinmay yig'laydi. Issig'i chiqyapti. Iltimos, jo'q, qo'shni, shuni olib tashlang. Bolangiz bilan bahona qilmang manga, iltimos. Muhtoj bo'lib qoldim, muhtoj. Qo'shni, nima desangiz roziman. Nima xohlaysiz? Faqat iltimos, olib tashlang. Olib tashlang, qo'shni. Iltimos, nima desangiz qilaman. Qo'shni. Ko'zingizni oching, aytgandim man sizga, ishonavermang deb, aldoqchilar.